boshlang'ich to'lovsiz qanaqa bo'ladi unda? Hop, boshlang'ich to'lovsiz, hop, bizning o'zimizning taklif qiladigan banklarimiz bor. Albatta boshlang'ich to'lov olishsa bo'ladi, 0% bilan faqat tanlov O'zbekiston bo'ladi, обязательно. Ko'rishsa mana mana shu avtosamospallar bizda sotuvda mavjud. Nalichi turibdi prям? 8 talik ha bu. Ha, uzatmalar 8 talik. Biz hozir Moskva chiqib ketamiz, endi bulardan tashqari sizlarga hozir boshqa texnikalarimizni ham ko'rsatamiz. Hozir mana bu ko'rib turganlaringlar boya tanishtirib o'tilgan kichik shassilar. Barchaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Hozir Toshkentdamiz. Hurmatli obunachilar, FAF avtomobillarini sizlarga yangi aksiyaga narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Uspet qilib qolinglar. Bu haqida to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Eng qiziq ekanlar, boshlang'ich to'lovsiz ham mashina xarid qilsangiz bo'ladi. Bu yerda samosval so'raysizmi, izotermos so'raysizmi, hammasidan bor. Video davomida hammasini ko'rsatib o'taman. Toshkentda bo'ladigan mijozlarimiz bo'lsa, mana shu yerga kelib, bemalol mashinalardan xarid qilsangiz bo'ladi. Pastda nomer qoldirib ketyapman. Afsona TVdan qo'ng'iroq qilyapman deb aloqaga chiqaverasizlar. Boshlang'ich to'lovsiz nima bo'lyapti akalar mashinalarga? Eng qizig'i o'zimizning O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti, ya'ni O'zbekistonda yig'ilib turgan FAV avtomobillar. Bu haqida to'liq ma'lumot berishni boshladik bo'lmasa. Assalomu alaykum hurmatli Afsona TV YouTube kanali kuzatuvchilari, hurmatli obunachilari. Sizlar bilan bugun BBT Trax avtosalonidan gaplashamiz. Biz hozir Toshkent shahrining Sergeli tumanida turibmiz va yosh tadbirkorlarimiz, dehqonchilik, chorvachilik bilan shug'ullanadigan yosh tadbirkorlarimiz uchun bizga ajoyib taklif bor. Hozirda bizga Andijonda ishlab chiqarilayotgan Vum kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan FAV Tiger V texnikalarini birma-bir obzorlarini qilib beramiz. Har xilidan bor ekan bu yerda. Hammasidan bor. Samosval bor, bu yerda bizga furgonlar bor, refrigeratorlar bor, shassini kattasidan tortib kichkinasigacha bor, hammasi bor. Qarang, videoni boshida internetsiga aniq kirdik. Ko'pchilik so'rayapti aka, boshlang'ich to'lovsiz ham qilib beramiz degan narsalar bor. Bormi, shu rostmi? Xuddi rost, bor. Video davomida tushuntirib o'tamiz. Aka, samosvaldan boshlab yuboramiz bo'lmasa aka. Bu nechta tonnalik endi aka bu? Bu avtomobilimiz avtosamosval 6 kubali bo'ladi. Hop. Yuchay dvigatel, apparat dvigatel bilan jihozlangan bo'lib, bemalol metan propan gaz uskunasini o'rnatsanglar bo'ladi. Bemalol tushadi. Bemalol tushadi. Dvigatel moslashgan. Hop, bu yoqqa kelsanglar, bakimiz dizel yoqilg'isida harakatlanadi. 100 litr bakka ega bo'lib. 100 litr bu. Da. O'rtacha 100 kilometrga rasxoti shahar dalnini o'rtacha hisoblasak bir 15-16 ta yeydi. Shahar ichida yuki bilan 15-16 rasxot qiladi. Da. Qo'shimcha zapaskasi bor. Plus ramalarni ko'ringlar bu yerda. Ramalari usulinniy bo'ladi bunda. Avtosamosvalimizda mana furgonlarga qaraganda двойной usulinniy rama va amortizator resorlari двойной bo'ladi. Xo'p, bortning uzunligi qancha bo'ladi shunda aka? Xo'p, bort ma'lumotini aytib o'tay. Samarqand UzAvtoTrailer korxonasi tomonidan qo'yib berilyapti. Bu ham usulinniy baquvvat rama anaqalar bortda. Uzunligi 4 metr 20 ga, eni 2 metr 20 bo'ladi. Hamda bo'yiga 67 sm ga ega bo'ladi. Ya'ni balandligi 67 sm. Qo'chnar. Balandligi. Qo'chnar. Mana ramalarni ham ko'ringlar akalar. Polni uslinglar bo'lgan akalar. Hamma yo'g'i. Bo'ldi. O'sha bu yerga yozib qo'ygan ekanda mana, qarang, mana. Ramada nimasi bor ekan? UzAvtoTrailer degan yozuv bor ekan. Ha, xuddi shunaqa. 2025 ekan bu. 2025. Plus yangi model. 6,5 tonnalik qo'yibdimi? Pasportida 5 tonna yuk ko'tarish qobiliyatiga ega bo'lsa ham, lekin o'zi bemalol 10 tonnaga mo'ljallangan avtosamosval. 10 tonnagacha to'kaveradi. Bemalol. Hozir buni minish uchun qanaqa kategoriya kerak? D kategoriyami aka? BS, ha? Da. Tak, zadimoslarda nima gaplar aka? Qancha garantiyasi bor mashinamizga? Mana Zadimos elektronikalariga 3 yil yoki 100 ming garantiya berilyapti. 100 ming? Da, dvigatel, most o'sha elektronikalarga 3 yil yoki 100 ming. Tormoz sistemalari akalar ABS bo'ladi, havo, zadniy kamerasi bo'ladi mana ko'ringlar. Chunki katta mashina bo'lganligi hisobiga. Yana bitta ma'lumot o'rnida aytib o'taman, gaz qo'yib beringlar deyishyapti. Gaz qo'yishsa, misol uchun o'zimizdan xudo xolasa yaqin kunlarda e'lon qilib qolamiz bu haqda. Servis. Zavodskoy qilib chiqazib beriladi xudo xolasa yaqin kunlarda. Mana shu zakaznoy bo'ladimi? Da, yo'q, zakaznoy hali bermas. Mana shu yil oxirigacha xudo xolasa yangilik bo'lib qoladi. Bu haqda e'lon qilamiz ijtimoiy tarmoqlarda. Zavodskoy gazlilar ham chiqib qoladi. Lekin o'zimizga qo'ysangchi deyishganda, o'zingizlar qo'ysanglar, garantiyasi hozircha kuyib turadi. Demak, lekin shunda ham korobka bilan most garantiyasi saqlab qolinadi. 3 yil yoki 100 ming. Ha, bu shunaqa. Most bilan korobkada metan qo'yganingizda nimasi turadi ekan, lekin motor chiqadi ekanda nimadan aka? Da, motor chiqib turadi. Bular nima endi? Bu yerda akkumulyator. Bu yoqda mana massaj joylashgan, ko'rib turaylik. O'sha akkumulyator o'tirib qolmasligi uchun mashinani o'chirganinglardan keyin bu yoqdan kelib massasini o'chirib qo'ysanglar, akkumulyator o'tirib qolsa, da, o'zib qo'ysa, o'zligisiga yaxshi haydovchilarimizga. Bu yo'lda yurishlari qanaqa endi aka? Juda ham yumshoq, xudo xolasa yangi model
3 o'rindiqli pasportida, shu spravkasida ham и bitta ochib ko'rsatsangiz mana o'ta baland boshqa masalalardan ajralib turadigan farqlarni aytasini aytaman. Orqasida ko'rsatsangiz bemalol bir o'rindiqli spalnisi mavjud. Monitor ishlari. Mana hali yana bemalol salonga o'tib batafsilroq salonni haqidagi ma'lumotlarni beramiz yana hozir. Bemalol aka. Tak. Akalar, shuni bitta minut ko'ramizmi aka? Video oxirida. Bo'ldi. Ko'rsatamiz. Bitta shuni minut ko'rsatamiz. Lekin mashina ancha yurishlarini. Qarang yerda. Ancha baland. Masofasi ham baland. Aytayotganda o'sha zavodskiy shinalari kattaroq ishlangan bunda. Endi haligi chuqur yo'llarga, yama yo'llarga yurganda ham botmaydi uncha Xuddi bunchaga. shuni. Mana oldi kamerasi akalar. Da. Bunda ham oldi kamera, monitor deysizlarmi, konditsioner deysizlarmi? Hamma yo'q. Buni hali batafsil yo'lga chiqqan zari aytib o'taman hammasini. Mana bunisi qanaqa mashina endi bunisi? Xo'p, keyingisi bizda Andijonda bu ham shu Faf Tiger V. Faqat o'sha prom tovarning avtofurgoni bo'ladi. Bu tayyor-a bu? Tayyor zavodskiy ishlangan. Da, zavodskiy ishlangan и 7 tonna yuk ko'tarish qobiliyatiga ega bo'lib, ushbu avtofurgonimizni yuchay dvigatelli harakatlanadi. Bu ham apparat dvigatel, metan propan qo'yiladi, bemalol qo'ysanglar bo'ladi. 130 ta ot kuchiga ega bo'ladi shu avtofugonimiz. Da, o'sha. 130 ta ot kuchiga ega. Mana ichkarilarda ko'ringlar. Rul yo'lovchalari bor bunda ham akalar. 5 talik bo'ladi, adashmasam korobkalari ham. Xuddi shunaqa. Zadimir 6 ta. 5 talik. Mana. Qo'lni hamma bolgiga olib ketdi ekan, gap yo'q. Mana ramalarni ham ushbu avtofurgonimiz ham dizel yoqilg'isida harakatlanadi. 100 talik bakka ega va o'rtacha 100 kilometrga 16 ta, 17 ta yukkiga qarab yeydi. 16 litre rasot qiladi. Sarf qiladi. Xuddi shunaqa. Keling buni ham bir ochib ko'rsataylik ichlarini. Qanaqa bu, qanaqa holatda. Ko'pchilikka baribir qiziq-ku, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Tak. Mana ko'rganlaringdek, akalar. Tayyor. Bunga hech narsa sarflamaysiz, olasiz, minasiz. Sendwich panel 6 cm li sendwich panelga ega, baqvat qilib ishlangan zavodskiy holatda turibdi mana. Necha metr uzunligi? Xo'p, uzunasiga 4 metr 90 cm bo'ladi. Eniga 2 metr 10 ga, bo'yiga ham xuddi shunaqa kvadrat shaklda 2 metr 10 cm ga ega bo'ladi. Bir xil, ha? Bir taraflama. Gap yo'q. Bu ham ko'rib turganlaringdek, bunda ham qo'shimcha nimalar qilingan. Bu zapaskasi tagida bo'ladi, to'g'rimi? Da, zapaskasi tagida. Bu bilan ko'pchilik adashtirishi mumkin. Bu boshqa, akalar, bu boshqa. Bu 360 gradusli kameralari bor mana bunda akalar. Ya'ni bokovoyning tagida ham kameralari bor-da, to'g'rimi aka? Bunda yo'q-lan lekin. Qaysinda? Buni aytdingizmi hozir? Bunda. Bunda bor. 25 larda bor bunda ham. Bunda ham bo'ladi. Bu hozir biz siz bilan obzor qilayotganimiz 2024 bo'ladi, lekin 2025 keladiganlarda bunda ham polni o'sha LCD monitor hamda 4 tomonlama kamera nablijonlari zavodskiy holatda o'rnatilgan bo'ladi. Kamera qaytadiganlarga mana. Bu yerda ham bor ekan, malades. Ikkita bokovoyda, ma'lumot uchun, ikkita bokovoyda, oldida va orqasida bitta. To'rtta ekanda. 4 tomonlama kamera nazorati. Haydovchilarimiz bemalol maza qilib 4 tomonlama kamera nazorati bilan. Bunga ham 4 ta metan tushar ekan. Mana ko'ringlar akalar, yonboshida ham joyi bor. Aytgandek, bu yerda ham ochib yuk yuklasangiz bo'ladi. Xuddi shuni. Sizga qaysi taraf qulay bo'lsa, o'sha tarafdan yuk yuklayverasizlar. Xuddi shuni. Mana ramalari. Qo'shimcha ularni usuliga qilingan akalar mana. Adden. Hamma yo'q akalar. Tak, buni rasxod qanaqa endi aka? Xo'p, shahar ichida o'rtacha 15, 16, 17 ta. Dalligida 13, 14 ga ham tushib ketib qolish mumkin yukka qarab obязательно. Yukka qarab, ha. Yukka qarab rasxod qilinaveradi. Bu hozir hattoki tagini ham ko'rsatadi ekanda, qarang, ha bu, ha. Da. Hamma yo'q. Hammasida bor. Bizda tagi. Buni narxi qancha, buni narxi qaysi? Qaysi birida aksiya ketyapti? Keling, hozir buni ham tanishtirib o'tamiz, keyin narxini oxirida bitta aytib o'tamiz hammasini. Bo'laveradi. Buni biz keyingisi xuddi shu avtofurgon. Bir xil, motorlar. Yuchay dvigatel 130 ot kuchi, apparat dvigateli metan propan qo'yishsa bo'ladi bemalol. 3 o'rindiqli, bitta spalkali. Faqat farqi shundaki, undan oldingi avtofurgonimiz promtovarniy bo'lgan bo'lsa, bu avtofurgonimiz metal qoplamali bort qismiga ega bo'ladi. Bitta ko'rsatamizmi? Keling. Chunki ramalari bir xil bu bilan, ha? Da. Ramalari metal qoplamali bo'ladi buni. Faqat ichida, kuzovning ichida, mana buni ichida farqi bor xolos, ha? Hozir ko'ramiz akalar. Lekin hali yangida bular, o'shani hisobiga rezinkalari ham turibdi akalar mana. Keling. Voy, bu mana buni qaranglar, mana. Haqiqatan, ha, yoniga ashibga qilsa bo'ldi ekanda, ha? Da, bitta ashibga qilsa bemalol yuklarni ortib o'ziga moslab qolaveradi. Qanaqasi qilsa. Xuddi shunaqa. Buni ham yonboshida eshiklari bor. Da, yonboshida eshiklari bor. Bu ham hammasida bir xil. 5 metrmi? 5 metr 2 yon, bir xil bo'ladi. Bir xil.
Faqat ikkovi bir xil materialga ekan. farqda. Narxida ham farq qiladi, ha? Narxi обязательно farq qiladi. Mana ko'ringlar. Bu ham akalar motorlar metanga bemalol tushadi. Salarkada xohlasangiz mana shu motorga metan qo'ysa ham bo'ladi. Bemalol. ABS tormozlar bilan ABSlari bor hammasida. Xo'p, ko'rinishini mana ko'ryapsizlar. Bu yerimiz akalar, bu yerda hamma mashina bor, faqatgina hozir endi asosiy ko'rsatib turgan mashinalarimiz haqiqiy hozirgi momentda kerak bo'ladigan mashinalar ko'rsatyapti. Haqiqiy pul toparlarda bu, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Xo'p, endi narxlarni ham tanishtirib o'tasizmi? Keling, Samasvaldan boshlaymiz. Hozir ushbu Samasvalimiz 2025-yilda ishlab chiqarilgan modeli. Shu yerda o'tganmiz LCD monitor hamda 4 tomonlama kamera nazoratlar bilan zavodskiy holatda jihozlangan bo'lib, uning narxi hozirgi kunda naqdga perseniga bir xil 495 million 40 ming so'm tashkil etmoqda. 495 million. Mana akalar. Bu sizlarga so'm to'laydi-da. Farqi yo'q. Bizda shartnoma beramiz. Xohlagan bankka borib, xohlasin naqd, xohlaligisi shu firmasi nomiga olib turib, перечисление qilib o'tkazsin 100%. Bizlar naqdga ham перечисление ham bir xil narx. 495 million 40 ming so'm. Qarang, boshlang'ich to'lovsiz qanaqa bo'ladi unda? Hop, boshlang'ich to'lovsiz, hop, bizning o'zimizdan taklif qiladigan banklarimiz bor. Aha. Albatta boshlang'ich to'lov olishsa bo'ladi, 0% bilan. Faqat bitta eng katta sharti bor. Aha. Diqqat qiling, hurmatli obunachilar, garov evaziga. Ya'ni siz nima qo'yishingiz bo'ladi garov evaziga? Avtomobil ishlab chiqarilganlik 2016 va 2017 dan tepa bo'lishi shart. Aha. Shart va zalog avtomobil narxini 125% ni tashkil qilish kerak. Ya'ni 500 millionli avtosamasval desak, Aha. 125%, hop, 100% avtosamasvalni o'zi zalogga tak tushadi. Hop. 25% ni hisoblasak, hop, 25%, 500 million 25% qancha bo'ladi? Misol uchun 50 million deylik. 200 million deylik, 200 Ha, millionga 200 yetar etmasda bo'lish kerak. 150 millionmi mana shunaqa bo'ladi. Aha. O'shani qoplash kerak, Da, 150 millionga yaqin где-то shu 10 ming dollarlik zalog qo'yishligingiz kerak bo'ladi. Ha, zalogga qo'yasiz Da, akalar. da. Avtomobil yoki turar yoki noturar joy farqi yo'q. Ha. Eng kamida shu 10 ming, 12 ming dollarga baholangan bo'lish kerak. Xo'p, bunisi-chi aka? Hop. Ya'ni bitta aytib o'tay, buni bitta pasportlarga berilmaydi. Aha. Kamida YTT yoki MCH, ya'ni o'sha firma ishlab turgan firma bo'lsa, maqsadga muvofiqroq bo'ladi. YTT qanaqa yangi ochib olsam bo'ladi desanglar ham bemalol yangi YTT ochib ham olsanglar bo'ladi. Eng kamida o'sha 0% faqat garov evaziga yoki eng kamida 30% boshlanish to'lovdan boshlanadi. U yog'i foizi yillik 1 yildan 5 yilgacha 20% dan boshlanadi. 20% dan. 20% dan boshlanadi, u yog'i boshlang'ich to'lovga qarab. Ha, buni-chi aka bu? Bularimiz ham xuddi shunaqa, kamida o'sha Hamkorbank orqali eng kamida YTT yoki MCH ga 0% garov evaziga yoki 30% boshlang'ich to'lov to'lasa garov qo'yishmaydi. Shu anaqasi yillik stavkasi 20% dan boshlanadi. Narxi-chi buni? Avtofurgonimizning narxi, hop, prom tovarni ekan, 440 million 496 ming so'm. Hop, akalar so'mda aytilyapti. Ko'pchilik so'mda aytdi, mana tayyor. So'mda teng bo'lib qolasangiz, dollarda o'sha bo'lib anaqa olib urishadi. Da, o'sha 12 ming 900 ming 13 ming so'mda bo'lib chiqarib bo'ladi. Bunisi-chi bunisi? Selni metallitskiyimiz, hop, bizda hozir uning narxi 434 million. Lekin biz unga именно shu modeliga Selni metallitskiga aksiya e'lon qilganmiz, hurmatli obunachilar. Hop, aksiyamizda qanaqa tartibda o'tyapti? Ma'lumotini berib o'tsam, hop. 419 millionga tushirildi 1-iyunga qadar. Diqqat qiling, 1-iyunga qadar. Bugun sanamiz 24. Yo'q, 25-may. Yana 6 kun bir hafta uzoq qoldi. Shartnoma olib aksiya narxini xarid qilsanglar bo'ladi. 2024-yilda ishlab chiqarilganlari 419 milliondan monitor kameralari bo'lmaydi. Lekin 2025-yilda ishlab chiqarilganlariga narxi 425 million edi. 425 million, lekin monitor hamda 4 tomonlama kamera nazorati zavodskiy holatda qo'yib beriladi. Ha, endi mana bunda to'g'rimi? Mana bunaqa kamerasi bo'ladi. Xuddi shunaqa. Plus bu yerda kamera bo'ladi. Xuddi shunaqa. U yoqda orqasida kamera bo'ladi. Xo'sh, 4 tomonlama. 25 ta bo'lar, ha? To'g'rimi? Bu 24. Eski yil 2024 419 million, 2025-yil 425 million. Aka, hozir mana shaharning ichida ko'ryapsiz, probka ko'p bo'ladi. Mashinani bitta minib ko'raylik. Xarakteristikasini bitta ko'raylik yo'l ustida. Nima deysiz? Bu obunachilarga ham ko'rsatadi, yurishlari, tezliklari, svetoforlarga, tormozlar qanaqa to'xtaydi. Bajonidir, bemalol chiqib, o'sha yurishlarini ko'ramiz, hadovoylarni ko'rasiz va o'zingiz obunachilaringizga bemalol aytib bersangiz bo'ladi. Keyin ma'lumotini bersa bo'laveradi. Da. Mana aziz obunachilar, xolasangiz, mana eshitdingiz, akam aytdi,
Ya'ni boshlang'ich to'lovsiz ham xarid qilsangiz bo'ladi yoki avtokredit qilib 2 yildan 5 yilgacha 1 yildan 5 yilgacha garov evaziga boshlang'ich to'lov bo'lsa. Bemalol avtokreditga ham xarid qilsangiz bo'ladi. Hozir bu avtomobilni minib sizlarga ko'rsatamiz. Yo'lda qanaqa yuradi, mana bunaqa probkalarda qanaqa turadi, holatlarni rivojdan tanishtirib o'tamiz. Bo'lmasa boshlab aka ketdik. Ketdik. Endi kelinglar hurmatli obunachilar, sizlarga 6 kubli avtosamosvalimizni birinchi bo'lib bort qismimizni ko'tarib tushirib, bemalol hamma tomonlama rakursda ko'rsatamiz. Oka ko'taravering. Endi keling aka. Mana ko'rsating. Ramalarini, qo'lni shu resorlari yo'da, mana ishlaridan ko'rsatsangiz, obunachilar batafsil shu bo'lni detalni ko'rib olishsa, bo'lni tushiravering. Xo'p, mana ko'rdinglar. Endi ushbu avtosamosvalimiz bilan sizlar bilan hozir живой yo'lga chiqib, haydab ko'ramiz qanaqa yuradi o'zi. Ketdi batafsil. Xo'p, mana yo'lga chiqib oldi, xudo xolasa. Hozir sizlar bilan birgalikda живой mana sho'pir akamizdan, ushbu avtosamosval mana haydab ketayotgan sho'pir akamizdan живой o'tuvlarni eshitib ketamiz. Trassani ko'rsating, mana o'zgarish Sergeli mashina bozorga qarab ketirish yo'li. Bilasizlar, asfaltlari yaxshi, yo'llari yaxshi. Hop. Skorochtlar tushishi qalay yoki? Yumshoq. Xuddi mana yengil mashinalardagidek. Ha. Pedallar, steplinalari, rullari. Elektrlari ham o'ta yumshoq. Zo'r. Hadovoylari. Hadovoylari ham endi hozir yuksiz holatda ozgina silkinadi, lekin yuk bilan juda ham yumshoq ketadi. Gap yo'q. Nechta ketyapmiz hozir aka? Hozir mana o'sha 7-skorada. 7-skorsda mana 60 tezlikda ketyapmiz. 7 talikmi bu aka? 8 talik. 8 talik ha bu. Ha, uzatmalar 8 talik. Biz hozir Moskva chiqib ketamiz, ba'zi yoqib qo'yasiz. Mana shu Moskva qarab chiqib ketyapmiz ha. Ha, Moskva qarab chiqib ketyapmiz mana hozir. Da biz yuksiz ketyapmiz, shunda bo'lsa ham, lekin bunaqa sakratishlari yo'q. Silkinishlari yo'q, menimcha, to'g'rimi sho'pir aka? Qulayliklari haydovchidan tashqari yana uchta yo'lovchi pasajir. Mana men o'tiribman, mana yonimizda operator akamiz o'tiribdilar, biz bemalol ketyapmiz, bunaqa siqilib qolgan joyimiz yo'q. Ha, o'sha konditsioner mana oynalar yopib qo'yib, hozir konditsioner yoqsa bilamiz, juda ham muzda tashiydi. Dichkalari ham bor, ABSlari bor. Orqani ham ko'rsatib qo'ysangiz, keyin oxirida yana odam yana chiqib olsa, mana endi mumkin emas-ku. Yonimizda siz yo men bu charchab boshqa dam olib ketishga orqada yotib ham bemalol ketaverishadi. Bitta odam sig'adi bemalol. Ruli gidrolikada buni aka? Ruli gidrolik bo'ladi. Elektronni endi juda yumshoq bo'ladi agar elektronni bo'lganda, lekin gidrolik bo'lsa ham elektronnidan ham yumshoq chiqarilgan gap yo'q. Gun kompaniyasi ushbu avtomobil, shu samosval, shu avtomobillarni juda ham zamonaviy texnologiyalar asosida ishlab chiqarishyapti, gap yo'q. Stiklo podyomniklari mana Kinopkada. Bo'ldi ha. Endi monitorlari bo'lsa, undan ham вообще qulay. Mana ko'rib turganingiz monitor bo'lsa, zadniyligi urilganda ham bu yerda otlarni olib qo'yasiz. Shaharda bizda otlar ham uchirib turadi. Mosga chiqib tushyapmiz akalar hozir. Sergeli mosida endi bu. Mana hozir sekin mashina to'xtaymiz-da, keyin razgon olamiz. Mashina sekin kamayganda bitta razgon olib ham ko'rsatamiz. Ha. Sekin mashina kamaysin-da. Konditsionerni ham yoqib oling. Keling, bitta konditsioner yoqamiz. Oynalarni yoping. Животda o'zizlarni eshitamiz keyin mana konditsionerlarni yoqib. Aha. O'xti. Birni o'zida boshlayveramiz. Mayli 2 ga qo'ysangiz, вообще yaxlatib yuboradi-ku. Biz ko'ramiz. Mana hozir ko'rdinglar, mana konditsioner qo'shdik. Shunda ham endi mana hozir razgon olib haydashib yana yo'lda davom etamiz. Razgonlarini o'zingizlar ko'rasizlar.
Lekin mana bu zo'r ekan, xohlagan tarafga buraverasan, Da, aylantirib. mana mashinasini ancha ko'pchilik klientlarimiz aytishadi. Qarasam, bunaqasi. Xohlagan tarafga. Da. O'ynakka tizim. Mana ketdi, overing. Ketdi razgonimiz ana. Qo'zg'alishlari konditsioner bilan. Ketdi. Bosovering. Bosovering aka. Bemalol. Oti bu kishina bor ekan, ko'tarib bosganda. Juda yumshoq lekin men o'zimni his qilaman. Endi Sho'pir aka endi undan ham mendan ham ko'proq narsa bilyaptilar. Juda ham mana yo'llarimiz ham chatex bo'lmasa ham o'nqir-cho'nqirdan ham juda ham yumshoq ketyapmiz menimcha. Yo'q, akalar mana Samasval Milidoqan shaharda ichida minaman deganlar bo'lsa, mana ko'ringlar. Alternativ rap qilyapmiz akalar o'shalar uchun. Shahar ichida bo'ladimi, viloyatlarda bo'ladimi, o'sha Samasvalda nima yuk tashish, qum tashish, shag'al tashish, asfalt tashish farqi yo'q. Yuk o'sha 10 tonna, 5 tonna bergani bilan 10 tonnaga mo'ljallangan avtosamasvalimizni mana shu ketyapmiz shu asfaltni. Bemalol o'sha yuk bilan ham juda yumshoq mana yuradi. Yo'q. Bemalol kelaverasizlar. Shunaqa minib keyin to'liq qilib kelsa ham bo'laveradi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Aka necha yildan beri minasiz? Mashina? 12 yildan beri. 12 yildan beri binasiz. Shunaqa gruzovoylar. Haydovchilarning eng qulayligi mana shu yuk mashinalarida konditsioner bo'lsa, Eng juda keraklilardan biri. to'g'ri. Hamma. Ishoning, kruiz kontrol ham emas, anaqa bu yoqda monitorlari ham unaqa qiziqtirmaydi haydovchilar. Ishoninglar, oddiy MP3 radio tursa ham, muhimi mana shu konditsioner pechka bo'lsa, yoz, qish mavsumida haydovchilar joniga oro bo'ladigan eng kerakli narsalardan bittasi shu bo'ladi. Bu haqiqat, to'g'ri. Bu qolgan anaqalar ikkinchi darajali. ham juda miyaqli ekan. Qulay. Aha. Sho'pir akam birinchi marta mana hozir anaqadan qizarib kelamiz. Bu yoqdan chorrahani qizarib kelamiz. Ketishdilar akalar mana. Svetoforlarda. Jentralar agonga olib qo'yapmiz akalar mana. Bo'l, yo'qo'ring. Tormozlari ham? Tormozlari ABS buni? ABS bo'ladi, pnevmatik ABS bo'ladi. Hop, mana biz avtosalonimizga ham yana yetib keldik. Bu yoqda fishkalarni qo'yib qo'yishibdi, hozir olamiz. Ha, buni mutaxassis haydamasa qiyin-a, bu katta mashina. Bu hech qanaqa noqulaylik tug'dirmaydi. Bu ham o'zi kichkina samasval. BC kategoriyali haydovchilik guvohnomasi bo'lsa bo'ldi bunga. Haydaveradi-a? Bemalol. Yo'q. Qarang, bularga ham samasvali bo'ladimi? Ularniki? Kichkinalarniki? Bo'ladimi? Bularnimi? Yo'q, kichik bularniki bo'lmaydi. O'zi bizlar eng kichkina samasval mash bo'ladi. Mash. Da. Bu 5 tonna, to'g'rimi? Bu 5 tonna, lekin 10 tonnaga mo'ljallangan o'zi. Zadini uryapti mana. Mana zadniga urdilar, ko'rsatsangiz. Gap yo'q. O'zi mana sal mash qo'yishdi. Qatarda o'zgandingiz? Ketdik. Mana ko'rib turganingizdek, test drive'larni o'tkazib keldi. Aha. Obuna bu yog'ini obunachilarni o'zligicha baho berishadi. Qanaqa o'tdi jarayon? Ko'rdinglar mana, yurganlarini, qadavoylarini, podeskalarini, skorslarni tushishini, to'rmizlarini, yumshoqliklarini hammasini o'zingizlar Sho'pir akamizdan jivi o'zingizlarni eshitdinglar. Bu yog'ini endi baho bersizlardan. Taklif bizdan. Oxirgi nima o'zlarida qoldi qaror, ha? Oxirgi qaror yakuniy tanlov o'zligingizdan bo'ladi, обязательно. Ko'rishsa mana shu avtosamasvallar bizda sotuvda mavjud. Nalichi turibdi prям. Kelishadi, to'lov qilishadi. O'sha kunning o'zida shu spravka beramiz, olib chiqib ketishadi mashina. Gap yo'q. Mana obunachilar. Bu yoqlarda ham mashinalar bor ekan aka, bu yoqlarda ham. Endi bulardan tashqari sizlarga hozir boshqa texnikalarimizni ham ko'rsatamiz. Hozir mana bu ko'rib turganlaringlar boya tanishtirib o'tilgan kichik shassilar. Aha. Endi keling. Mana buni videoda menimcha aytmadik. Bularni hozir tanishtirib o'tamiz. Hop. Boya ko'rsatgan shassilarimizdan kattasi ham bor bizda. Ya'ni shu 7 tonnali avtofurgonlarni ko'rsatdik, ko'chali metallika prontovarni. Xuddi o'shani shassi varianti ham bor. Bemalol mijozlarimiz o'zlarining xohishiga ko'ra o'sha yonlaridan bemalol o'tib ko'rsatsangiz bo'ladi. Keling, bu yoqdan ko'rsataylik. Keling. Keling. Katta shassi. Aha. 7 tonnali
bemalol bartovoy, evakuator, ekskavator yoki shu prom tovarni avtofurgon qilib yasab olishingiz mumkin. O'ziga mos. Dvigatelimiz Yuchay dvigatel 130 ot kuchi bo'ladi. Dizel yoqilg'isi harakatlanadi. 100 talik bak. O'rtacha 15-16 litr yoqilg'i sarf qiladi. Ichlari xuddi boyagi avtofurgon bilan bir xil 3 o'rindiqli kanjor, pechka, ABSlar hammasi bor. Yuk ko'tarish qobiliyati pasportlari 7 tonna. Narxi hop, katta shassimiz 380 million. 380 million bo'lyapti. Xo'sh shunaqa. Qarang, shunda hozir bu yerda tentovkasi ham bormikan, tayyor? Keling. Tentovkali ham bormi bunaki? Mana buni ko'ringlar akalar, mana. Tayyor tentovkalisi ham bor. Bu ham bir xil aka nariga bilan. Tentovi avtofurgonimizni xuddi boyagi avtofurgonlar ichlari bir xil, faqat kuzov ya'ni o'sha anaqalarimiz bortlari boshqacha bo'ladi, tentoviy bo'ladi, o'sha yonidan, orqasidan ochsa bo'ladi. Bemalol. Tepa shturka basa ochilmaydi tepasi. Yo'q, garmoshkali emas. Motori bir xil. Motorlari bir xil. Buni necha pul bu? Keling, ichidan bitta ko'rsanglar, narxini keyin aytamiz. Hop. Tentovka bo'ladi akalar, yomg'irli kunlarda mana tutib olsangiz bo'ladi. Boshqa payt mana yukingizga qarab ishni qilaverasizlar. Mana polniy o'sha ichlari tentoviy, заводской holatda. Bu ham 5 metrda pastda. Bunimiz 5.10 ga uzunligi, eni va bo'yi kvadrat shaklli 220 bo'ladi. Mana shu oldimizda turgan shassilar bor-ku aka. Uni ham shunaqa tentovka qilib yursak bo'ladi-da, to'g'rimi? Bemalol. Shu tentoviy ham qolsa bo'ladi. Ha. Qanaqa maqsad xohlasa mana tentoviy kerak bo'lsa tayyor tentoviy. Agar tentovkani o'zim qolaman desangiz, katta shassini olib qilsa bo'ladi. Ha, bemalol. Katta shassimiz yana bitta ma'lumot o'rnida aytib o'ting. 11 tonna pasportlar 11 tonna bo'lgani bilan bu o'sha nadstroykani ayirib tashlagandan keyin gruzopodyonimiz 7 tonna qoladi. 7 tonna keyin o'sha bort qilingandan keyin 7 tonna ko'tara oladi. Gap yo'q. Endi spetsexnikalardan bu bizlar hozir nalicha turgan benzovozimiz bo'ladi. Hurmatli obunachilar, Andijonda Un kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan 7 kubli benzovozimiz. Hop, dvigatelimiz o'sha Yuchay. Birga bir Yuchay dvigateli 130 ot kuchi. Yoqilg'isi dizel bo'ladi, 100 talik bak, o'rtacha rasxoti 15-16. Hop. Oldimizda ressor bo'ladi, 7 talik. Bitta ressor. Orqasi ham ressor bo'ladi, 10+4 ressor. Kamerasini qarang, joylashgan joyini. Bularda o'sha sal boshqaroq bo'ladi. Bularda xuddi shunaqa, faqat sal boshqaroq bo'ladi, kichkina emas, sal kattaroq bo'ladi. Chunki shu rakurslar ham kattaroq bo'ladi. Chunki bu katta o'sha benzovoz, katta spetsexnika hisoblanganligi uchun. Bu necha litrli ekan? 7 kubalik bo'ladi. 7 kubala. Narxi qancha endi buni? Hop. Buni narxi o'zi. Hop, narxi hozirgi kunda 642 million 600. 642 ming 600 ming so'm. 642 million 600 ming so'm. Mana akalar, benzovoz biznes qilaman deganlarga, biznes zapravkasi bor insonlar bo'lsa, boshqa salar kami, benzin, любой narsa tashiyverasiz. Toza narsa hozir, to'g'rimi? Suv tashsangiz ham bo'ladi, suv tashsangiz ham bo'ladi, любой narsa tashsangiz bo'ladi. Endi shu joyiga bu bizlar faqat benzovoz uchun, ya'ni o'sha yoqilg'i yuki uchun mo'ljallangan bo'ladi, lekin suvli uchun bizda albatta mijozlarning talab stillaridan kelib chiqib, bizda spetsexnikalardan ko'p har xil turdagi, ya'ni shu malakavoz, benzavoz, ekskavator, evakuator, lift, kran manipulyator, ya'ni o'sha avtolift hammasidan bor spetsexnikalarni talab stillaridan kelib chiqib, bir oydan 2 oy oralig'ida tayyor qilib beriladi. Yetkazib olib beriladi. Yetkazib olib beriladi. Andijonda ishlab chiqariladi. Andijonda ishlab chiqariladi. Bu kranlardan endi tushadi-da, to'g'rimi? Bittasidan kirsa, bittasidan chiqadi. Da, xuddi shunday. Bu rasxoti ham bir xilmi bu? Rasxoti 15-16 da. 15-16. O'rtacha, ha. O'rtacha hisobda akalar. Adresni bilib oldilaring, kelib bemalol kelaverasizlar. Bu yerda Sirop mashinalarimiz mana. Talab olasizlar. Yana adresi bitta yana aytib o'tamiz. Yetmaganiga akalar telefon qilsalaring yoki pastdan nomerlarga aloqaga chiqsalaring, lokatsiya tashlab beradi, kelib ko'rib, minib aka. Kelib, ko'rib, o'tirib ko'rib, minib ko'rib, o'sha to'lov turlari, narxlari hammasi qoniqtirsa, o'sha banklar kerak bo'lsa, o'sha bank, leasing kompaniya deysa, hamma tomonlama yordam ko'maklarni beramiz. Aytib o'tganimizdek, bizlar bularning hammasiga 0% boshlang'ich to'lov bilan xarid qilsa bo'ladi. Faqat garov evaziga. Avtotransport vositasi, turar yoki noturar joy vositasini garov evaziga qo'ying. Gap yo'q, rahmat sizga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarni BBT Trax avtosalonida kutib qolamiz. Afsona TV birgalikda.